Assalomu alaykum. Artificial Intelligence kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan yana Mansurbek. Bugun sizlar bilan yangi kursimiz Machine Learning va Deep Learning kursini boshlaymiz. Ushbu kursimiz barcha uchun. Va biz ushbu kursimizda PyTorch framework, ya'ni PyTorch kutubxonasidan foydalanamiz. Demak, boshladik. Kursimizdan maqsad sizlarga Machine Learning va Deep Learning haqida boshlang'ich tushuncha berish. Keyingisi PyTorch kutubxonasini qo'llash qobiliyatini shakllantirish va undan keyin ushbu kursimiz barchaga mo'ljallangan va istalgan inson o'rgana oladi. Ushbu kursimizda boshlang'ich, demak, talablarimiz bor. Ushbu talablarimiz chiziqli algebra, ya'ni elementar algebra, ehtimollar nazariyasi va ozgina Python dasturlash tilida sizda boshlang'ich bilimlar bo'lishi talab etiladi. Va ekranning quyidagi qismida ko'rib turgan animatsiyangizni siz hozircha tushunmasligingiz mumkin va umid qilamiz, xudo xohlasa, mana shu kursimizning oxirlariga borib siz bu kabi grafikalarni bemalol tushuna olasiz va bu neyronlar qanday vazifa bajarishini, demak, haqida sizda tushuncha paydo bo'ladi. Agar siz buni hozir tushunmayotgan bo'lsangiz, demak, tashvishlanishga hojat yo'q va biz darslarimiz davomida sekin-astalik bilan tushuntirib boramiz. Xo'p, boshladik. Machine learning nima? Siz o'zingiz taxmin qilib ko'rishingiz mumkin yoki siz avval qayerdadir eshitgan bo'lishingiz mumkin. Hozir sizlarga qisqacha tushuntirishga harakat qilaman. Bundan oldin esa mana shu savolni siz eslab qoling. Machine learning nima? Bundan oldin inson intellekti haqida gaplashamiz. Inson intellekti, ya'ni human intelligence o'zi nima? Demak, inson yoki boshqa tirik jonzot yaratilibdiki, Xudo tarafidan unga intellekt berilgan va ushbu intellekt orqali ular hayoti davomida shu intellektlariga tayanib, demak, hayot kechirishadi. Buni biz oddiy misollar ko'rinishida ko'rib o'tamiz. Ya'ni tasavvur qiling, bugun tushlikka nima yesamikina degan savolni berdingiz. Siz qaror qabul qilishingiz uchun sizlarga nima kerak bo'ladi? Demak, bizga ma'lumot kerak bo'ladi. Bu ma'lumotlar qanaqa ma'lumotlar? Masalan, o'zi tushlikka nima yeyishni yoqtirasiz yoki kecha nima yedingiz va sog'ligingizga to'g'ri keladigan va boshqa informatsiyalardan foydalanib, ya'ni bu yerda biz ma'lumot deb berdik. Mana shu ma'lumotlarni siz kirish, ya'ni input deb qabul qilib, qaror qabul qilishingizni esa chiqish, ya'ni output. Demak, bu yerda siz qaror qabul qildingiz, demak, bugun pizza yeyman. Mana bu qarorni siz ma'lumotlarga asoslanib, ya'ni sizning o'zingizning miyangizdagi ma'lumotlar bazasiga tayanib, demak, siz qaror qabul qildingiz. Bu oddiy bir misol. Demak, bu tushunarli bo'ldi. Keyingisi, nima kiysam ekan? Bu ham xuddi shu tarzda, demak, siz ob-havo sharoitlariga yoki boshqa yoki ishxona yoki ofis yoki boshqa joylarga borishingizga qarab siz, demak, kiyim tanlaysiz. Bu ham sizning shaxsiy miyangizdagi ma'lumotlar bazasiga asoslanib, ma'lumotlar to'plamiga asoslanib, demak, siz qaror qabul qilasiz. Xo'p, mana bu rasmdagi nima? Demak, biz insonlar buni oddiygina farqlay olishimiz mumkin. Misol uchun, bu rasmli ma'lumotdagi mushuk, to'g'rimi? Bu ham juda oddiy misol. Demak, kirish bizlarga bu rasm, chiqish, ya'ni biz mushuk deb taxmin qildik yoki aytdik. Endi bu raqam necha? Bu ham biz insonlarga juda ham oson. Bu raqam, demak, 4 ligini biz osongina, demak, ayta olamiz yoki bashorat qila olamiz, to'g'rimi? Va yana boshqa savol. Inson intellekti nima? Ayo, uzr. Agar bir kunda 4 soat o'qisam yoki 4 soat dars qilsam, biror bir kurs olyapsiz, tasavvur qiling, o'sha kursdan necha baho olaman degan savolni, demak, siz o'zingizga bersangiz, demak, siz agarda sizda ushbu kurs haqida boshlang'ich tushuncha yoki qanaqadir tarixiy ma'lumotlarga ega bo'lsangiz, ya'ni siz kimdandir eshitdingiz ushbu kurs haqida sizda tushuncha bor, o'sha tushunchalarga asoslanib siz, demak, taxmin qilishingiz mumkin, ya'ni bashorat, predikt qilishingiz mumkin bo'ladi.
Endi machine learning'ga keladigan bo'lsak, yana o'sha, ya'ni birinchi savolimizga qaytayapmiz. Machine learning'ga keladigan bo'lsak, bugun nima kiyish kerak degan savolni, demak, mashinaga beradigan bo'lsangiz, mashina ham mana bu kabi qaror bera oladi. Buning uchun mashinamizga ham albatta biz insonlarga kerak bo'lgani kabi mashinaga ham informatsiya, ya'ni ma'lumot kerak bo'ladi. Va yana o'sha misollarni qaytarib chiqamiz. Bu rasmdagi nima? Mashina ham, demak, mushuk deb bashorat qilib bera oladi. Va mana bu ma'lumotga asoslangan holatda. Bu raqam nechi? Bu mashina uchun ham, demak, bashorat qila olish mumkin 4 degan raqamni, faqat bitta bir sharti bor. O'sha sharti nima? Ha, demak, mana misolni ham ko'rib qo'yaylik. Bir kunda 4 soat o'qisam nechi baho olaman? Bu mashinaga berilganda, demak, mashina ham bashorat qilish imkoniga ega bo'ladi, faqat o'sha sizlarga aytganimdek bitta sharti bor. Bu sharti nima? Albatta bu sharti mashina juda ham ko'p ma'lumot talab etadi. Bu nima degani? Mana bu 4 raqamini 4 raqami deb bashorat qilishligi uchun yoki o'sha yuqorida aytgan barcha misollarimizni qanoatlantirish uchun mashinamizga juda ham ko'p ma'lumot kerak. Va bu ma'lumotlarni hozir quyidagi ko'rinishda, demak, sizlarga tushuntirishga harakat qilaman. Mana bu mashinamizning modeli va ushbu modelni biz qurishimiz uchun mashinamizga bir qancha, demak, labeled data, ya'ni belgilangan ma'lumotlarni mashinamizga kiritishimiz kerak. Bu ma'lumotlar quyidagi ko'rinishda, masalan, mana bu 5 raqamining o'zining maxsus labeli bor, to'g'rimi? 5 degan. Va mana bu 0 raqamimizning ham, demak, 0 degan labeli bor. Mana shu kabi barcha raqam labellangan, ya'ni belgilangan ma'lumotlarni, demak, biz mashinamizga kiritishimiz kerak bo'ladi, ya'ni mashinamizga o'rgatishimiz kerak bo'ladi. Mana aynan mana shu o'rgatish jarayoni bizda demak training deyiladi. Ya'ni biz mashinamizni ma'lum bir vazifani bajarish uchun mashinamizni biz o'qitishimiz kerak. Mana shu o'qitish, o'rgatish jarayoni, demak, training deyiladi. Va training qilganimizdan so'ng, demak, mashinamiz o'zi, demak, o'ziga moslab, demak, model yaratib oladi. Mana shu model asosida, demak, biz keyin mashinamizdan maxsus o'sha beriladigan savollarni berib, demak, o'zimizga kerakli javoblarni olishimiz mumkin bo'ladi. Aynan mana shu o'rgatish jarayoni borligi uchun ham, demak, biz machine learning deymiz, ya'ni mashinaning o'rganishi, mashina o'rganishi desak bo'ladi. Va endi mana mashinamizni biz o'rgatib oldik. Mashinamizni biz o'rgatib olganimizdan so'ng, demak, bu mashinani bu o'rgatib olingan modelni biz o'rgatilgan, ya'ni o'rgatilgan model, oldindan o'rgatilib qo'yilgan model, ya'ni trained model deb qo'yiladi. Men bu yerda inglizchada ham gapirib ketyapman, sababi siz keyinchalik baribir ushbu terminlarga duch kelganingizda nima ekanligiga hayron bo'lmasligingiz uchun va sizda boshlang'ich tushuncha paydo bo'lishligi uchun inglizchasini ham aytib o'tib ketyapman. Va biz mana bu prezentatsiyamizda, demak, biz mashinamizni o'rgatib oldik va mana bu maxsus ma'lumotlar bilan o'rgatib oldik va modelimizni tayyorlab oldik. Ana endi mana bu yerda mashinamiz tayyor o'rgatilindi, bo'lindi, model yaratilindi. Ana endi biz mashinamizga mana bu raqamni, ya'ni kiritadigan bo'lsak, bu raqamni nechchiligini bizga bashorat qilib ber deydigan bo'lsak, demak, mashinamiz ana endi osongina bu 4 ekanligini aytib bera oladi. Chunki biz mashinamizni oldindan ma'lumotlar berib o'rgatdik. Va bu yerda 2 xil ma'lumotlar bor. Mana shu ma'lumotlarni ham birdan farqlab ketishlilikni, demak, joiz deb bildim. Mana bu o'rgatilgan data, demak, training data deyiladi. Ya'ni o'rgatilinadigan ma'lumotlar to'plami. Mana bu yerda esa mana bu raqam nechchiligini biz mashinadan so'rayapmiz. Ushbu data esa, demak, test data. Mana shu raqamni berib biz mashinaning qay darajada aniqlikda ishlayotganligini test qilamiz. Ya'ni to'g'ri ishlayaptimi, yo'qmi? Mana shu ma'lumot test datasi deyiladi. Bu haqida yana keyinchalik ham to'xtalib o'tamiz. Va o'sha yuqoridagi
eng yaxshi misollarimizdan biriga yana qaytamiz. Bu agar bir kunda 4 soat o'qisam, mana shu kursdan necha baho olaman degan, demak, savolni qo'ygan edik. Mana shuni endi mashina machine learning da, demak, ko'rib o'tamiz. Buning uchun albatta mashinamizga o'sha labeled data dedik, ya'ni belgilangan ma'lumotlar kerak bo'ladi. Mana bu yerda o'sha mana bu jadvalimizda ko'rib turibmizki, bu biz mashinamiz uchun, demak, ma'lumot vazifasini o'taydi. Va ushbu ma'lumotni biz hozir ikki bo'limga bo'lishimiz mumkin. Mana bu qismini, demak, training data set desek bo'ladi va mana bu oxirgi qatorni test data set desek bo'ladi. Nimaga? Chunki bizda avvaldan bor, 1 soat o'qisa, demak, 2 baho, 2 soat dars qilsa 3 baho, 3 soat o'qisa 4 baho degan ma'lumotlar bor. Aynan mana shu ma'lumotlarga tayangan holatda 4 soat o'qisa necha baho olish mumkinligini, demak, biz mana bu test data set orqali, demak, bashorat qilamiz. Demak, vazifa xuddi shunaqaki, 4 soat o'qisa necha baho olish kerak, olsa bo'ladi va ushbu savolni, vazifani biz training dataset orqali, ya'ni o'rgatiladigan ma'lumotlar bilan mashinamizni o'rgatib va keyin biz test dataset bilan necha baho olishi mumkinligini, demak, taxmin qilamiz. Va yana endi sizlar bilan deep learning haqida ham ozgina gaplashsak bo'ladi. Nimaga? Mana bu insonlarning kitobidagi diagrammadan foydalanishga qaror qabul qildik, chunki bu juda ham yaxshi tushuntirishga juda ham qulay. O'zi sun'iy intellekt nima? Sun'iy intellekt avvalgi eng tanishtiruv, birinchi tanishtiruv videomizda ham aytganimizdek, tabiiy intellektdan farqli o'laroq bu algoritmlar to'plami deb ta'rif berganmiz. Va yana boshqacha qilib aytganda, har bir tirik jonzotdagi intellektdan farqli o'laroq, ya'ni Alloh tarafidan yaratilgan intellektdan farqli o'laroq, sun'iy intellekt bu inson tarafidan yaratilinadi albatta. Mana bu kabi sun'iy, ya'ni inson tarafidan yaratilgan har qanday intellekt bu sun'iy intellekt hisoblanadi va sun'iy intellektni ma'lum bir vazifaga yo'naltirish, mana shu sun'iy intellektni ma'lum bir jamiyatdagi ma'lum bir muammolarni yechish va shu kabi muammolarni bartaraf qilishda, demak, bir qancha bizga usullar kerak bo'ladi. Mana shu aynan usullar, demak, machine learning, autoencoders yoki deep learning bo'lishi mumkin bo'ladi. Va keyingi slaydlarimizda siz bilan aynan deep learning bilan machine learningning farqlarini, demak, ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Undan oldin esa hozirgi kunda sun'iy intellektni erishilgan yutuqlari va qanday sohalarda qo'llanishi mumkin bo'lishini, demak, ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda, demak, quiz show, bu yerda mana bu ikki inson bilan, demak, kompyuter bellashmoqda. Va bu qanday amalga oshirilgan, taxmin qilib ko'rishingiz mumkin, yuqorida misollarda ham ko'rdik. Demak, barcha juda ham ko'p savollar javoblari bilan kompyuterga berilgan va kompyuter buni o'rganadi. O'rgangach, kompyuterdan, mashinadan siz istalgan savolni so'rasangiz, demak, u savolga, o'sha savolga, demak, o'zining ma'lumotlar bazasidan foydalanib, o'sha savolga javob beradi. Xo'p, va keyingisi mana Go Game. Bu 2016-yilda o'sha eng mashhur Go Game o'yinchisini, demak, o'sha sun'iy intellekt yutib qo'yganligini, demak, biz o'qigan bo'lishimiz mumkin yoki eshitgan bo'lishimiz mumkin. Va hozirgi juda ham hot topic deydi, autonomous vehicles, ya'ni boshqaruvchisiz o'zini o'zi boshqaruvchi avtomobillar, ya'ni Tesla bilamiz, hozirda juda ham mashhur o'sha avtomobil, boshqaruvchisiz avtomobil sohasida va boshqa mana hozirgi assistentlarda, ya'ni assistent bu qanaqa assistent, mana Google speakerlar bor, Alexa bor yo boshqa hozirgi Galaxy'larda Bixby va shu kabi, demak, yordamchi vositalarda, demak, keng qo'llanilmoqda bu ham. Xo'p, sun'iy odam. Bu sun'iy odam bu nima deydi? Reallikdagi odam emas, bu shunchaki
kompyuter grafikasi. Bu hozircha Samsung Neon tarafından yaratilgan. Agar sizler bilan hozir shu bir 5-6 sekund ko'rib o'tmoqchiman ushbu misolni ham. Demak, ko'radigan bo'lsak, look at these people. They look like ordinary humans, right? Well, what if I told you that they're computer-generated images, graphics, models that are animated by an algorithm? Welcome to the future. They weren't... Demak, tahmin qilganingizdek, bular kompyuter grafikasi orqali, ya'ni sun'iy intellekt orqali yaratilgan insonlar va o'sha animatsiyalar ham hammasi sun'iy intellekt algoritmlari orqali yaratilgan. Insonlar, agar qiziqsangiz, demak, internetdan Samsung Neon deb topsangiz, demak, to'liq videoni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Biz nega AI-ga qiziqyapmiz hozirgi kunda? Mana shu savolni beradigan bo'lsak, chunki AI-ni biz juda ham sohalarda keng ko'lamli ishlatilishini va juda ham yaxshi natija berayotganini ko'ramiz. Masalan, bulardan misol, mana bu rasmni siz oldindan o'rgatilgan modelga mana bu rasmni kiritsangiz va bu rasmda siz kompyuterga, mashinaga savol bersangiz, bu kort, kort turganingizdek, kortning rangi qanaqa deb savol bersangiz, demak, kort sizga ko'k deb javob beryapti. Bu ham juda ham qiziqarli, ya'ni ya boshqa savollarni ham berishingiz mumkin. Mana bu chiziqning rangi qanaqa, mana bu yerdagi o'tning rangi qanaqa va shu kabi savollarni bersangiz, demak, yuqori aniqliklik bilan mashina sizga javob beradi. Va mana bu yerda so'zlarning yaratilishi va shu kabi ko'plab juda ham yaxshi misollarni ko'rishingiz mumkin. Undan tashqari, mana bu juda ham mashhur kartina, bu rasmdagi stilni mana bu oddiy real rasm bilan, demak, aralashtirib sizga mana bunday bir ajoyib rasmni taklif qilish imkoniyati ham bor. Bu o'sha sun'iy intellektning yana bitta xususiyatlaridan biri. Undan tashqari, predicting cardiac abnormalities, ya'ni yurakdagi bo'ladigan har xil noodatiy kamchilik nuqsonlarini ham, demak, bashorat qilish yoki mana bunday oq-qora rasmdan mana bunday real rasmlarga o'girish va boshqa shu kabi misollarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, biz dasturchi sifatida nega biz AI-ga yoki deep learning-ga qiziqyapmiz? Bu savolni o'zimizga berib ko'rsak, demak, ancha qiziqarli bo'ladi va tushunishimizga oson bo'ladi. Xo'p, biz istalgan dasturni qo'lda bajarishimiz mumkin. Biz unga, demak, kirish ma'lumotlarini beramiz va bajaradigan aniq algoritmlarni yozamiz va o'zimizga kerakli chiqishni olamiz. Oddiy misol uchun qo'shuv amalini kalkulyatorda oddiy qo'shuv amalini bajaradigan bo'lsak, 2 bilan 3, demak, biz uchun kirish bo'lsin va 2 ga mana bu yerda 2 bilan 3 qo'shilib sizga, demak, 5 raqami chop qilinadi, ya'ni sizga natija sifatida beriladi. Bu oddiy rule based system deyiladi, ya'ni qoidaga asoslangan tizim, dastur. Ana endi machine learning qanday? Classic machine learningda xuddi barcha tizimlar kabi bunda ham kirish mavjud va xususiyatlar va bu machine learningning mana bu rule based'dan farqli jihati, bu avtomatik bajaradi, ya'ni dasturni avtomatik bajaradi. Lekin bu yerda bitta kamchilik nuqson tarafi bor. Bu tarafini aytib o'tadigan bo'lsak, aynan mana shu tizim avtomatik bajarishiga qaramasdan bu yerda biz qo'lda bajariladigan jihatimiz ham bor. Bu qo'lda bajariladigan jihatimiz ya'ni features deydi, xususiyatlarini biz tanlab kiritishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni tasavvur qiling, sizda millionlab ma'lumotlar bor miyangizda va o'sha millionlab ma'lumotlardan siz biror bir vazifani bajarish uchun ularning ma'lum bir qisminigina ishlatasiz, to'g'rimi? Xuddi shu kabi machine learningda biz o'sha aynan o'sha vazifani bajarishga kerak bo'ladigan xususiyatini ajratib berishimiz kerak bo'ladi. Mana bu, demak, machine learning. Ana endi deep learning nima? Deep learning mana shu machine learningdan farqli o'laroq hammasini o'zi avtomatik tarzda bajaradi. Ya'ni siz kirishni berasiz
input data, ya'ni kirishni berasiz, ma'lumotlarni berasiz va bu sizga avtomatik tarzda chiqishni ishlab beradi. Va bu yerda yana shunda machine learningni farqli tarafi, bu yerda siz xususiyatlarini qo'lda ajratib o'tirmaysiz. Bu deep learning, ya'ni representative representation learningning o'zi, demak, kerakli ma'lumotlarni o'zi ajratib oladi va o'zi sizga chiqishni ishlab beradi. Va sizlarga yaxshi yangiligimiz bor. Bu hozirga o'tgan narsalarimiz birozgina sizlarga qiyin tuyulishi mumkin, lekin aslida unaqa emas. Bu deep learning unchalik qiyin emas. Hozirgacha unaqa qiyin deb qabul qilinmagan. Va avval aytganimizdek, agarda sizda elementar algebra va ehtimollar nazariyasi va Python da elementar darajasida bo'ladigan bo'lsa, sizda bilimingiz, boshlang'ich bilimingiz, demak, siz bir yil yoki bir yildan kam vaqt ichida bemalol siz deyarli barcha tushunchalarini, sun'iy intellektga taalluqli tushunchalarini siz deyarli 90%ini desam bo'ladi, o'rganib va o'zingiz amaliyotda qo'llash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Va undan tashqari juda ham ko'p frameworklar, ya'ni tekin open source frameworklarning mavjudligi. Bular mana TensorFlow, biz sizlar bilan aytdik, keyingi kurslarimiz TensorFlow bo'ladi va o'sha PyTorch, MXNet lardir. Bular tekin open source, siz ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Va undan tashqari, demak, chegaralanmagan o'quv materiallar juda ham sun'iy intellektni o'rganishga bag'ishlangan juda ham ko'p materiallar mavjud. Va bundan oqilona foydalanamiz degan umiddamiz. Keyingisi, biz nega aynan PyTorch frameworkini tanladik? Bunga bir nechta sabablarni keltirishimiz mumkin. Demak, bu Pythonic, ya'ni aynan Python tiliga juda ham yaxshi moslashgan va soft Python tiliga juda ham moslashgan. Shuning uchun, demak, PyTorch ni tanladik va keyingi sabablardan biri kodlar ketma-ketligining tartibliligi uchun ham, demak, PyTorchni tanladik va keyingisi more flexible, ya'ni nisbatan keng ko'lamli yoki keng moslashuvchan ligi uchun ham, demak, PyTorch bizga yaxshi samara beradi. Va asosiylardan biri, demak, neyron uchun juda qulay. Biz sun'iy intellektda deyarli barcha bo'limlarda neyronlar bilan ishlaymiz va bu neyronlar uchun juda ham qulay. Ya'ni neyronlarning ketma-ketligi qanday ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, demak, PyTorchda ham xuddi o'sha ketma-ketlikda yoziladi. Va oxirgisi to'g'ri va teskari hisoblash, ya'ni hali ko'ramiz sizlar bilan, forward, backward, propagation tushunchalari bor. O'sha tushunchalarda ham, demak, to'g'ridan to'g'ri tushadi bir-biriga. Shuning uchun ham, demak, PyTorch juda ham qulay. Va sizlar bilan butun bir PyTorch, ya'ni deep learning va machine learning butun bir kursi davomida sizlar bilan ushbu topiklarni, demak, ko'rib chiqamiz. Bu chiziqli, logik, softmax modellarini ko'rib chiqamiz. Undan keyin esa deep neural network, convolutional neural network va recurrent neural network. Mana shu neuronlar haqida siz bilan xudo xohlasa keyingi darslarimizda va mana shu kursimizda oxirigacha mana shu topiklarni ko'rib chiqamiz. Va bularning har birining o'zining bajaradigan, demak, qo'llaniladigan sohalar haqida ham sizlar bilan qisqacha gaplashib o'tamiz. Va yodingizda tuting, barchasi, demak, PyTorchda yoziladi. PyTorch bu Python dasturlash tilining kutubxonasi. Sizlarga birinchi vazifamiz, demak, PyTorch kutubxonasini o'rnatish bo'ladi. Buning uchun siz quyidagi veb sahifamizga tashrif buyuradigan bo'lsangiz, buni o'sha hozir descriptionda qoldiramiz, kommentariyada yoki descriptionda qoldiramiz. Siz bemalol tashrif buyurib, o'sha yerdan yo'riqnoma bilan tanishib va siz PyTorch darsligini, frameworkini o'rnatishingiz kerak bo'ladi. Xudo xohlasa, kelasi darsdan sizlar bilan birinchi asosiy
modellarimizdan biri chiziqli modelni ko'rishni boshlaymiz. Mana bu chiziqli modelni ko'rishni boshlaymiz, xudo xohlasa. Demak, sizlarga birinchi vazifa o'sha PyTorch kutubxonasini o'rnating va agarda sizda qanaqadir savol bo'ladigan bo'lsa, Telegramda aynan discussion bahslashuv kanalini ham ochdik, guruhpasini ham o'sha yerda savollaringizni bering va biz sizga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelasi darsda ko'rishguncha.